Andijon pechkalari Legenda, Trend keragicha har xil turidan bor. Bizga buni tanishtirishga yaqinda yordam beradi Shohruh aka. Assalomu Assalomu alaykum aka. Tuzukmisiz? Tuzukmisiz? Rahmat aka. Ishlarga gap yo'q. Men hozir ko'rib chiqdim, beshligidan bor. Qalin, yuqa har xil listdan tayyorlanadi. O'tga chidamli kraskalar sachib qo'yilgan. List ham o'tga chidamlisidan a? Xudo xohlasa bu yerda mana kraska varianti bor, kraska sepilgan. Va без краска. Komplektida xudo xohlasa bunaqa trubalari bilan aka. Ikkitadan ekan, unisi ikkiga bo'linar ekan. Ha, ikkiga bo'linadi. Naryoqda уже kattaroq uylarga, kattaroq kvadrat uylarga mana uchta duxovkaligi bor. Ha, bu И eng o'choqli variantlari bor, ha. Bunisi mana uchta tepa, duxovkali, past, orqada ham orqada duxovkasi ham bo'ladi, ha. Mana kelib yaqinroqdan olishingiz mumkin mana. Qaranglar. Mana pastga o't yoqsalaring, Mana kuldonlari oson yopilib, oson ochiladi. Zo'r aka, zo'r. Xo'p, endi bu qayerlarga deganga, misol uchun котёл o'rnatishga, котёл ni nima deydi, narxi, uni ko'mir yoqqan расход i bunday hisoblab turib, ikkita xona, ikkita yo uchta xonani isitsam bo'ldi degan akalarga mana shu. 4 ga 5dan ikkitani hammom deyapsizlar, a? Xudo xohlasa 4 ga 5 uyni o'rtasiga qo'yilsa, ikkita uyni yaxshi isitib beradi. 7 kilo, 6 kilo, 7 kilo ko'mir kech payt yoqilsa, endi uxlashga yotganda ertalabgacha xudo xohlasa yetadi. Sinchli uy bo'lsa, xudo xohlasa. Hozir yoqsami? Hozir bittasini yoqib qo'yganmiz. Siz ketyapsizmi? Bu dunyosi ketyapti aka. Mana bunisi mana o'choqli varianti. Bemalol issiqdan unumli foydalangan holatda ovqat ham pishaveradi yoki choy qaynaydi. Va bu yerda o'zi asli o't yonib turadi. Xohlasa o'sha paytda ovqat povqat Ovqat qilib olsa bo'ladi. Ha. Ha, zo'r aka variant qilibsizlar. Bu o'ralgan упаковка bo'lganlari o'zi egalari bor заказ ga. Bu tarafda ham agar ko'rsangiz. Mana akalar, qaranglar. Xullas, turi ko'p ekan, Turi haligi ko'p. har xilidan o'zingizga sharoitdan Arzonroq kelib chiqib- deganlar ham bo'lyapti, endi telefon qilishyapti. Arzonroq deganlariga list sal yukkaroq bo'ladi. Misol shu varianti bo'lsa ham arzonroq bo'ladi. Kelishgan narxda telefon qilib chiqishsa, aloqaga chiqishsa gaplashamiz. Endi aka, cho'zmaymizda, ha, obunachilar narxini ayt deb o'tiribdi hozir. Bir boshdan narxini aytib o'tib ketamiz. Xo'p akalar, boyagi gap mana 6-7 kilo ko'mirda kechqurun solib qo'yib, ertalabgacha yetkazayotgani rost gap ekan. Men hozir so'rasam, sinchli uy uni uyi dedi. Xullas, uyda утепления si yaxshi bo'lsa, расход hech qancha qilmaydi bular. Maza qilib issiq turaveradi. Отопление balobatlarga misol uchun sizda agar sharoit bilan vaqt yetmaydigan bo'lsa, bitta olib qo'yib oling, qishdan chiqaverasiz. Shohruh aka, eng arzonini qanchadan beramiz aka? Aka, mana shu pechkalarimiz mana to'rtta. Bu ham заказ qilingan edi. 1 300 000 so'mdan sotyapmiz hozir. Bo'ldi. Picha kelishtiramiz aka. Bizni Xudo xohlasa, klientlar ha, chiqsa. Xudo xohlasa sizda obunachilaringiz bo'lsa, xudo xohlasa kelishtiramiz. Bo'ldi. Ko'pgina olsa, оптом da olsa, Оптом ga ham aloqaga chiqishganda, sotishga. Оптовик misol shu narsa bilan shug'ullanadigan misol magazini bor odamlar bo'lsa, arzonroq kelishamiz. Bularni mana 1 600 000. 1 million. Buni ham kelishtiramiz. Buni ham kelishtiramiz xudo xohlasa. Picha endi akalar vaziyatga qarab anaqa berishadi, tirab turib olishmaydi. Xo'p, O'choqli variantimiz 2 milliondan. 2 million. Ha, bu uchta duxovkali katta katta kvadratli uylarga 2 100 000. 2 million 100. 1 700 000 bunisi. Bulari 1 600 000dan. Bo'ldi. Hammasiga решётка qo'shib beriladi. Hammasiga решётка komplektlari bor. Anaqa akalar cho'yandan bo'ladi. List 8lik, 10lik list emas. Bu haqiqiy cho'yan. Xudo xohlasa o'zimiz ishlab chiqarish. Hamma Ha, yoq. bu ham Aha, xudo xohlasa. uncha erib, qiyshayib ketmaydi. Bu cho'yan o'tga chidamli, pishiq narsa bo'ladi akalar. Zo'r. Hop, vibralar qilib qo'yilgan qirg'oqlariga. Yaxshi hammasi. Bu beshlik aylana o't tegadigan joylar hammasi beshligi o't yuradi. Ha, 5 listdan bo'lgan. Bitta qo'ysa necha 5-6 yil xizmat qilaveradi bular. 5-6 yildan ham ko'p xizmat qiladi xudo xohlasa. Bemalol, ha? Bitta olib Agar qo'ysa. Uyda buzilish bo'lmasa, ancha xizmat qiladi. Ha, buzilish bo'lsa ham o'zini ehtiyot Olib qilib qo'yib, qo'ysa turaveradi degan narsa. Xullas, temir akalar, 10 yillab ham ishlatib turganlar bo'lsa kerak buni. Chunki buni chiqqaniga o'zi necha yil? U eskidan bor o'chog'i bular. Bular yangilik chiqdi. Oldin yo'q edi. Boshqacha variantlari bor edi. Bu endi yangilik chiqdi. Anjan pechka degani u eskidan borda o'zi anjan pechka. Bu varianti yangi chiqdi. Ha. Ya'ni bu Eski. zamonaviyroq, ekonomroq. Ha, ekonomroq. Aloqaga chiqaveringlar akalar mana. Qancha kerak bo'lsa bor. Hop, buyurtma berilgandan keyin ham, misol uchun, 10 ta bir haftani ichida bitib ketaveradi shekilli. Xudo xohlasa, заказ olib harakat qilamiz aytgan vaqtga yetkazib berishga. Доставка xizmatlarimiz ham bo'ladi, aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ldi, akalar. Ekranda raqam qoldirdim, telefon qilaveringlar. Assalomu alaykum. Bitta harakat bilan ikkita, uchta xonani qishga isitishga tayyor qilib qo'yaman degan akalar uchun Andijonga kelganmiz. Andijon pechkalar. Narxi оптом da, xohlagancha bor. Bu tarafda ham streshlab tayyor qilib qo'yishgan. Hop, buni turlari juda ham ko'p. Mana bu yerda shunaqa varianti bor. O't yoqib qo'yganingizdan keyin ham ovqat qo'ysa ham bo'lar ekan. Ikkita xonani o'rtasiga qo'yiladi va yaqinda bodom sezon boshlanadi. Endi qo'shimchasiga pechka olaman deganlar, ichidagi bodom biznes bilan shug'ullanadiganlar bo'lsa, buni ichiga bodomni haligi po'chog'i bilan tashlasa, bodomini alohida, po'chog'ini alohida qilib beradi. Alohida qilib beradi. Bo'ldi. Qiziqqanlar bo'lsa, Bor buni ham bundan. qilamiz. Ha. Ya yasab berasizlar. Ha. Narxi qanchadan chiqadi buni? Narxini Telefonda gaplashamiz. Telefonda gaplashaylik. Hozir bu eng yangilikda bu. Hozir Bo'ldi. birinchisi bu. Shohruh aka, hozir buni aka afzalligi, kechqurun bitta заправка ni qilib qo'ysak, Xudo xohlasa, ertalabgacha. Kech payt shu 6 kilo, 7 kilo заправка qilib, salafanga solib, yaxshi ko'mirdan solib qo'ysa, ertamangacha cho'g' bo'lib turadi. Issig'ini ham ushlaydi. Cho'g' tugagan holatda ham 5 litrlik uchun 3-4 soat issig'ini ushlab turadi bu pechkalar. Bo'laveradi. Xullas, eng birinchi o'rinda uyni утепления siga qarab. Утепление, agar qayerdandir sovuq kirib tursa, Smeda 20 kilo. Issiq ketib qoladi ko'chaga. Ha, haligi issiq uyni ichida saqlanmaydi-da, gala tuyadek teshikdan, iya, barakat, ignadek teshikdan tuyadek sovuq kiradi degan gap bor. Ha, shunaqa. O'shanga утепления ni yaxshi qilib olib turib, bu yoqda расход ni ozroq qilsang bo'laveradi. To'g'ri, buni qurishdan oldin shu утепление ga e'tibor berish kerak. Berish kerak. Polga ham, tomga ham, devor утепления siga ham. Tomga endi anaqa chiqib ketdi hozir, пена meni o'shani пена sini yaxshisidan topib, gazobloknikidanmi, polisterobetonnikidanmi tomga bosib olsang, polga ham endi bir narsalar, qalinroq narsalar solib qo'ysa bo'lyapti, aka. Isib ketyapsizmi, aka? Men qizib ketaveryapman. U chekka bittasini yoqib qo'yganmiz. O'chiring, aka. Hozir Ancha o'chiraman. vodiy qizib ketdi-yu. Xullas, agar hozir yozgi kunda olib qo'yaveringlar, issiqni, sovuqni g'amini yeb qo'yaveringlar. Yaxshi, xullas. Sotadiganlarga ham оптом narxda bor. Aka, rahmat. Aloqa Sog' bo'ling. chiqaverasizlar, aka. Xo'p bo'ladi.